Пай броместа. Мешад. Ha, i. Об ягон O'zbekistonda ягон joy ne? Mana shu kishini nomerlarini qo'yamiz, mana shu kishiga telefon qilib kelishlaringiz mumkin. Hamma joyni ko'rsatib beradilar. Juda yaxshi inson ekanlar. Mana bu Chashma degan joy. Yarmi issiq, bu yeri juda sovuq ekan. Ha, buni ichiga cho'milish uchun как minimum gradusingiz 60 gradus bo'lishi kerak ekan. Bu yog'i как обычный, как Aristondek. Mana bolalar попробовать qilishyapti. Ichib, bet qo'llarini yuvishyapti, qo'llarini. Mana chorvachalar, qo'ylar. Mana shu Jamshid aka degan odamga murojaat qilasizlar, hamma narsa bor.